Imkon markazi ekspress kurslari. Mana shunday chiroyli natijalarga siz ham erisha olasiz. Eng munosiblarini, professionallarini, akulalarni tanlashda adashmang. Barchangizga rahmat. Baxtliman. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana man bugun Toshkent shahar imtihon markazidan testdan bittada o'tdim. Qayerda o'qimagandim, telefonda tayyorlanib. Abotga ekspress kursga naq qildim. U yoqdan ham, vождениyadan ham bittada o'tdim. Tayyorlansa o'tib ketsa bo'lar ekan. Mana Toshkent imtihon markaziga katta rahmat. Bu yerda hamma joy аккуратный, четкий, talabga javob beradi. Mashinalar yangi, avtobuslar yangi. O'tsa bo'lar ekan, tayyorlanib, и mana bitta kurs bor ekan, ekspress kurs. O'tga topshirsangiz, обязательно o'tib ketar ekansiz. Omad hammaga, sog' bo'linglar. Avtotest markazida bir haftalik ekspress kursiga o'qib, test nazariy amaliyotidan topshirdim. Sizlarga ham tavsiya qilaman, bir hafta davomida o'qib kelib, pravani qo'lga kiritishinglarni.